Nega qaqqayib turibsan? Bor, tut. Agar uni ko'rsang, menga xabar qil. Raqamimni bilasan, a? Yo yozib beraymi? Karan, maktab paytidan beri ortidan qolmaysan. Haliyam tushunmadingmi, bu qiz o'lguday o'jar. O'jarligi xuddi mendek. Aljirama. Gap sotmasdan borib jinoyatchingni ushla. Bor, vazifangni bajar. Qochib ketmasin tag'in. Meni qo'limdan qochib bo'pti. Og'a, Ma'rufni tutishdi. Kim u? Portlagich yetkazib beruvchi bola. Ofsarlar. Nima, o'yin qoidalari yodingdan chiqdimi? Kimnidir gumdon bo'lishi bizga foyda keltirishi kerak, muammo emas. Avval bomba qo'ygan odamimiz ushlandi, keyin yetkazib beruvchi. Navbat ularni yollaganlargami? Yollagan menman-ku. Demak, navbat senga keldi. Yollagan killering qani? Pashsha qo'ryaptimi?